foiz to'laysiz, 2 yildan keyin asos tanga chiqadi unda ham. Mabodo men kreditni olsam, 3 oy ishlatib, qaytarib bersam bo'ladimi? 3 oy ichiga. 3 oy ichida qaytarib to'lasam bo'ladimi deyapsiz-da? Ha, to'lasam. Bo'ladi, opa. Bo'ladimi? Misol 4 yillik kredit olasiz, 3 yil ishlatib, 3 oy ishlatib qaytarasiz-ku. Qolgan boyagi 4 yilu nechidir oyi cho'nmasa foizi o'z cho'ntagingizda qoladi, opa. Oldindan to'lasangiz. Oldindan yopsa, o'sha foizni ham qo'shib yopsin degan joyi yo'q-da. Qaysi oyga yopayotgan bo'lsangiz, o'sha oyda foiz to'lanadi bo'ldi. Lekin pensionerga kirib bera olmaymiz, opa. Pensionerga kirib bera olmaymiz. Tartibimizda yo'q narsa. Nevarangizmi, o'g'lingizmi, qizingizmi bo'lsa, beramiz. Masala yo'q. Necha pul olmoqchisiz? 1-2 million. Ko'p emas. Endi ikki xil kreditimiz bor dedim. Bittasi 25% dedim, bittasi 12%. 12% kreditimiz 10 millionigacha plastik kartaga tashlanadi. Misol 50 million olyapsiz, 10 million kartangizga tashlab beriladi, qolgan 40 million so'mma ta'minotchiga o'tkaziladi. Ta'minotchi korxonaga. Keyin korxonadan borib, nima yo'nalishga o'tsa, o'sha yo'nalish bo'yicha korxona sizga tovar olib